Kecha Matizni 4 oyligini o'tib berdim-u. Mana seni foydang. Xafa bo'lmagin. Sen aytgancha, hali Nexia olgan ota bola bor-ku, o'sha haqida aytib beraman, buni aytmadingmi? Buni tarixi uzun. Bular o'zi juda boy insonlar bo'lgan. Bundan 2 oy oldin Ha, ota tinchlikmi? Shoshiltirasiz. Kim bu odam? Mashinani kalitini ber. Iye, tinchlikmi? Nimaga? Xullas, o'zingni qo'lga ol bolam. Uy, joy, mashina, mol mulkimiz hammasi musodara bo'lib ketdi. Hoji aka, mana shu hujjatlarga qo'l qo'yib bersangiz, men ketaman. Xo'p, tushunarli. Bo'ldi uka, mana. Hoji aka, uzr, xizmatchiligim. Bemalol kech to'lavering, xo'p. Ota, hammasi yaxshi ketyapti dedi-ku. Qanaqasiga birdaniga bir kunda hammasidan ayrilamiz? Voy, 1 yil bo'lyapti ishimiz orqaga ketganiga. Sen pul chashdan boshqasini bilaversan. Bir marta ishxonaga o'tib xabar oldingmi? Ye. Kelaver bolam. Xullas, shu kirmaysanmi, shu joyda yashaymiz. Tozalaymiz hozir billa. Ota, bu uyda yashashga sharoit yo'q-u. Shukr qil. Shu uyni zo'rg'a eplab oldik, amakining yordami bilan. Bitta mol ham olib qo'ydik. Ota, molga nima bor? 3-4 kun turib ijaraga uy olib chiqib ketamiz. Ijara pijarani qo'y. Hozir qornimizni boqib olsak ham katta gap. Bir kunda ish topaman senga. Yo o'zing topib ishla. Men mashina haydashdan boshqa hech narsaga aqlim yetmaydi. Tanishlarimdan surishtirib ko'raman, birorta arendaga mashina topib berishadi. Taksistlik qilasan endi. Shunaqa gaplar. Yaxshi bo'lmagan ekan-da. Yo'q, hormanglar. Keling. Nima xizmat aka? Akalar, shu desalar, 3 ta 4 ta do'konim bor. Shu ish bitirgani yangi biznes boshlayapti turdik. Shunga bitta Gentra kerak edi. Shu оформить bo'ladi, sotib ishni bitiramiz. 6 oyda pullarni qilib beraman. Bizning обороtimizda pul katta, hisobimiz bor. Kelib qoladigan joyi bo'lsa, bir haftada xudo xolasa yopib beramiz aka. Aka, siz birinchi marta ko'rib turibmiz. Xo'p, ish bitirgan olyapsiz, dokument olib ketadi, sirasi. Do'konim bor deyapsiz, do'koningiz dokumentini bersangiz, доверие qilib 6 oy beramiz. Ya bir haftada beraman deyapsiz, ammo bir haftada bersangiz ham puli o'zgarmaydi. Shuni hisobini olaman. To'g'ri aytyapti. Dokument bermasangiz, sizni birinchi marta ko'rib turibmiz aka, to'g'ri tushunasiz. Qachon emas, Gentra bozorga yopib sotsangiz 10 ming naqd pulga oladi, biz sizga 6 oyga 11,5 mingga beraveramiz. Dokumentdan muammo yo'q. Xohlasalaring eng katta do'konimni dokumentlarni beraman. Barakami? Baraka. Gap yo'q.